Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, Vodiy Chorva kanali obunachilari. Bizda yana simental bazm boshlandi. Yoshlaridan 5 ta, ikkita sal yirikroqlardan bor. Bitta xunajin. Так. Mana shunimiz bitta xunajin. Qolgan 5 ta, qolgan 6 tasi buqacha. Va mana bular sut endi holatida. Fermadan joyidan manzil Andijon viloyati, Asaka tumani, Qayrag'och mahallasida. Сразу narxini aytib qo'yamiz video boshlanishiga. Mana shu ko'rayotganinglar yoshlari 17 million 500 ming so'mdan. Va mana bu yirikroqlari 24 million 500 ming so'mdan. Xullas, bir gap bilan aytganda, 17,5 dan 24,5 gacha bo'lgan. Mana shunday, Xudo xohlasa, simentalchalar bor. Mana bu ikkalasi sutdan chiqqan variant desak ham bo'laveradi. Silos bilan boqsangiz ham bo'ladi, lekin sut berish manfaatli. Mana bular lekin haqiqiy sut endi, buni sut bilan boqasiz. Ozmoq kepay yalatib, sekin olib bo'lsa bo'ladi. Ko'ringlarchi. Niyat qilganlar like bosishni unutmanglar. Nomer qoldiramiz, lakasa tashlash berishadi. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Hamma turidan mavjud. 17,5 dan 24,5 gacha.